assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan ekg darslari shifokorlar uchun va navbatdagi mavzularimiz blokadalar bo'ladi bugun sizlar bilan asosiy gaplashadigan mavzuyimiz bu birinchi darajali av blokada bo'ladi biz ilgarigi mavzularimizda ya'ni aritmiyalar mavzularida sinatrialniy pauza ya'ni sinatrialniy pauzada o'sha aynan hujayralarda impuls hosil bo'ladi lekin uni o'tkazuvchi bo'lmachalarda joylashgan tranzitor hujayralarda muammo bo'ladi hamda o'shani hisobiga demak bizda demak blokadalar kelib chiqardi ular haqida batafsil gaplashganmiz hozir endi sizlar bilan demak birinchi darajali av blokada ya'ni av blokadada o'tkazuvchai buzilsa nima sodir bo'ladi dastavval kelinglar yaxshilab eslab olish uchun sizlar bilan o'tkazuv sistemasi haqida to'liq gaplashsak demak dastavval demak birinchi navbatda tugun impuls hosil qiluvchi markaz hisoblanadi va u doim avtomatizm yetakchisi hisoblangan va u chiqargan impulslar полный bo'lmachalarga tarqalgan holatda demak bo'lmachalarni impuls bilan qo'zg'atadi natijada bizda bo'lmachalarga javob beruvchi bizda pechchalarimiz hosil bo'ladi va bo'lmachalarimizda qo'zg'atib bo'lgandan so'ng mana deylik mana bu qismda p sifatida yozib olindi undan so'ng hamma impulslar yig'ilib kelib shu av tugunga kelib o'rnashadi va bu yerda normal fiziologik pauza ushlanganligi hisobiga demak e, av tugunimiz bizda pq yoki pr demak pr intervalni bizga belgilab beradi undan so'ng impulsimiz sekinlik bilan o'tgandan so'ng normal fiziologik pauza orqali keyin gis tua va uni o'ng hamda chap oyoqlariga tarqaladi hamda qorinchalarimizni qo'zg'atib beradi va bunda bizda qrs kompleksimiz hosil bo'ladi qorinchalarimiz depolyarizatsiyasi kompleks hosil bo'ldi undan so'ng izatsiya evaziga demak tch hosil bo'ladi mana sizlar bilan aynan normal kg mana shu s tugundan chiqqan impuls normada o'tganda qanday holatda yetishchalar kelib chiqishi intervallar segmentlar to'g'risida qisqa eslab oldik endi tasavvur qiling bizda av tugunimizda muammo yuzaga keldi bu muammolar nima evaziga bo'lishi mumkin kelinglar tasavvur qilamiz bu muammolar av tugunni o'tkazuvchanligini buzilishi albatta u yerda refraktorlik davrini ya'ni refraktorlik davrini refrakt yep. refraktorlik xullas refraktorlik davrini cho'zilib ketishi evaziga paydo bo'ladi bu refraktorlik davrini cho'zilib ketishi ular ichidagi ion kanallar orqali o'tadigan ion disbalansi evaziga kelib chiqadi ho'p ion disbalansiga nima bo'ladi ya'ni nima sabab bo'ladi ya'ni ionlarimiz hujayra ichida deylik kalsiy ionlarimiz yokida natriy ionlarimiz ortiqcha to'planib qolishi hujayra ichida de. bu demak ionlar disbalansiga olib keladi bularni o'zaro <coughs> hujayra ichida saqlanib qolishi bularni tashib chiqaruvchi demak kaliy kalsiy natriy exchanger deb nomlandigan ion kanalimizga muammo sodir bo'lganiga yoki bo'lmasam biz sizlar bilan bilamiz natriy kaliy atefaza demak atefaza mana shu demak bizda de, nasoslarimiz buzilganligi sababli hujayra ichida natriy hamda kalsiy ionlarimiz ortiqcha to'planib ketadi va natijada bizda refraktorlik davri bor edi mana bu kelinglar tasavvur qilinglar mana mana bu yerdagi refraktorlik davri cho'zilib ketib qoladi hujayra ichida ion kanallarimiz normal ishlamaydi endi tasavvur qilinglar bu ion kanallar o'z uz o'zidan normal ishlamay qo'ymaydiku to'g'rimi bunga nimadir sabab bo'ladi bunga atf kerak ya'ni ion nasoslarimiz to'liq ishlashi uchun bizda energiya manbai hisoblangan atf kerak endi yani atf sintezlanishi uchun yurak kardinima de bo'ladi demak yog' beta betta demek yog' kislotalarini beta oksidlanishi evaziga hosil bo'lar edi agar yog' kislotalarimiz oksidlanishi uchun albatta bizga demak yog' kislota kerak plus kislorod kerak agar bizda kislorod zaxiramiz kam bo'lsa tasavvur qilinglar kislorod zaxiramiz kam bo'lsa o'z navbatida atf kam bo'ladi atf kam bo'lgandan keyin ion kanallar normal ishlamaydi ion kanallar normal ishlamasa demak hujayra ichida de, ionlar disbalansi bo'ladi hamda refraktorlik davri cho'zilib ketadi bu endi loкaльный o'zgarish ya'ni <laughs> tasvir asko'rdika demak gipoksiya ya'ni kislorodimiz kam yetib kelishi o'zaro uni ta'minlovchi qon tomirlar demak qon tomirlar patologiyasiga bog'liq demak qon tomirlarimizda ateroskleroz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam tromb bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam aynan yurakni o'zini infiltrativ yurak kasalliklari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa mana bu yon kanallarimizni ishlashiga demak antagonist holatda ta'sir ko'rsatuvchi demak bizda blokador demak betta adrena blokadorlar yoki kalsiy kanal blokadorlari digoksin yoki amidaron mana shu kabi demak antiaritmik dori vositalaridan demak qo'llagan bo'lishimiz mumkin antiaritik Demek, Demek bu sabablaredi ya'ni blokadan yuzaga keltiruvchi sabablar Demek birinchi navbatda nima dedik ishemiya dedik ya'ni agar yuragimizni aynan shu qismlarni yani, o'tkazuvchi tizimni ta'minlaydigan yani, qon tomirlarimiz aklyuziyai sodir bo'lib bu yerda ishemik holat bo'lsa ishemik holat bo'lsa demak bizda blokada kelib chiqadi yoki bo'lmasam yurakda infiltrativ kasalliklar bor demak bu infiltrativ kasalliklarga qaysilar kiradi bu o'zaro demak gemoxromatozis ya'ni temir io'nlarini to'planish kasalliklari ikki uch aynan qaysi biri demak undan tashqari amiloidoz yoki erimaydigan amiloid oqsil to'planishi depozitlarni yoki bo'lmasam sarkaidoz holatlari kiradi yoki ki bo'lmasam aynan biz ishlatadigan dori vositalarimiz ya'ni medikamentoz dori vositalarimiz bu blokadalarimizni kelib chiqishiga asosiy rollardan o'ynaydi demak in demak ishemik holatlar yoki bo'lmasam demak yurak yuragimizda yallig'lanish bo'lsa ya'ni bu yallig'lanish deb ketamiz demak yallig'lanish bu yallig'lanish odatda aynan shu e, demak kardiomiopatiyalar hol evaziga kelib chiqadi yoki miokarditlar perikarditlar avtoimmun dresler sindromi mana shunaqa holatlarda demak bizda blokadalar kelib chiqish ehtimoligi ortadi yoki bo'lmasam o'sha ishemik kasalliklardan hisoblangan miokard infarktida aynan pastki qism devorda miokard infarkt kelib chiqsa demak mana shunaqa holatlar yuzaga keladi rtoqlar endi tasavvur qilinglar mana hop demak bu sabablari bir qismga olib qo'yamiz mana endi asosiy qismlari haqida gaplashib o'tsak demak bu sizlar bilan hozirgi gaplashib o'tgan har bir narsani eslab qoldinglar degan umiddaman va ularni bir qismga olib qo'yaman demak esinglarda de turib tursin endi bugungi mavzuyimiz asosiy qismi bo'lgan birinchi darajali avia blokada sodir bo'lsa bizda nimai qanday ekiga belgilarini ko'ramiz qani gaplashib o'tamiz deylik bizda aral tugun normada ishladi ya'ni petni hosil qilib beruvchi demak ion zo'r ishladi ya'ni pe hosil bo'ldi va ekg pethch o'z o'rnida va normal ko'rinib turibdi undan so'ng bizda avda birinchi darajali blokada sodir bo'lganligi uchun ya'ni bu yerda tasavvur qilinglar demak ishemiya hisobiga atf zaxiralarimiz ilgari yuzta bo'lgan bo'lsa hozir ishemiya hisobiga ellikta bo'lib qolgan 50 ellikta ATF zaxirasi hisobiga ion kanallarimiz sekinroq ishlaydi demak sekinroq ishlaydi natijada ilgari demak 0.1 soniyada o'tkazayotgan impulsni hozir 0.15 yoki 0.17 soniyada o'tkazadi demak buni evaziga qanaqa jarayon sodir bo'ladi bu yerda pr intervalimiz javob berardi to'g'rimi piar yoki pqek e, segmentimiz bu qism cho'zilib ketadi ilgari demak nol bir soniya bo'lgan bo'lsa ular orasidagi masofa hozir esa biroz cho'zilgan ya'ni nol o'n besh yoki nol o'n olti atrofi bo'lib ketgan yoki nol uch endi qaraymiz buni kgd qanday ko'ramiz ekgda ko'radigan bo'lsak mana ko'rinib turibdi bu yerda demak hosil bo'ldi bu yerda undan so'ng a o'tkazuvchanligiga javob beradigan pr intervalimiz bizda cho'zildi natijada pr intervalimiz jami hisobda demak nol butun ikki sekunddan ortib ketdi demak nol butun ikki sekunddan ortib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi o'rtoqlar utunikki sekunda ortib ketadigan bo'lsa albatta demak bizda blokada kelib chiqadi va mana bu hisobda demak ko'rib sanab chiqadigan bo'lsak o'rtoqlar nol butun demak to'rtta kattacha yigirma to'rt demak nol ikkidan katta va bu miokard demak av daraja birinchi darajali blokada hisoblanadi va bunda ko'radigan bo'lsak har bir p so'ng demak avni o'tkazuvchanligi sekinlashgan lekin har bir impuls o'tdi qorinchaga faqat sekinlik bilan o'tganligi uchun piar intervalimiz cho'zilib ketgan hisoblanadi qolgan kre komplekmz kengligi normada sababi undan pastki qism ya'ni gis tutami hamda uni o'ng hamda chap oyoqlari normada ishlayapti normada ishlayapti o'shaning uchun undan pastki qismda es kompleks hamda techalarimiz o'z o'rnida clarimiz o'z o'rnida chotki kelaveradi ekagi belgilarimizga kelib to'xtalib o'tadigan bo'lsak har bir piar intervalimiz kengligi uzayganlik belgisi hisoblanadi ho'p mana endi demak nomida de, nima deyilyapti demak av birinchi darajali blokadada nima nima sodir bo'ladi demak bu daraja unchalik katta ahamiyatga ega emas sababi har bir impuls pc hosil bo'lganda Qares kompleksimiz qo'zg'alib javob beradi ya'ni qorinchalarimiz qo'zg'alib javob beradi va bu bir biriga nisbatan sinxron ravishda kechadi ya'ni faqatgina qorinchalarimiz biroz keyinroq qisqarganligi uchun ya'ni biroz kechikibroq qisqarib qıskar, qonni otib berganligi uchun demak asimptomatik holatda kelib chiqishi kerak demak qisman blokada bo'ladi bularda qismida va bunda hapchchmiz har doim qreni o'zi bilan ergashtirib keladi sabab av o'tkazuvchanligi demak o'tkazaveradi faqat sekinroq o'tkazadi o'shaning uchun faqatgina piar intervali uzayganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni bo'lmachalarimizni faollashishi qorinchalarga o'tishi faqatgina qisman sekinlashadi bunga nimalar sabab bo'ladi bunga demak norma bo'lishi mumkin uxlayotgan payt şey yoki yani, aynan vagal simulyatsiyani ortib ketganligi uchun mana bu atletlarimizda demak vagal simulyatsiya ortib ketganligi uchun av birinchi darajali blokada norma hisoblanib paydo bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam patologik holatlardaa ishemik kasalliklarda pastki devor miokard infarkti yoki yani, bo'lmasam operatsion yondashganimizda mitral klapanimizni qanaqadir stenosi yoki bo'lmasam proas yoki yetishmovchilik evaziga biz unga demak tashqaridan operativ davo choralarini ko'rganimizda bilmasdan shu yoki bo'lmasam tekkizmagan taqdirimizda hamavia tugunga kouc burchagida joylashgan demak av birinchi daraja blokada kelib chiqish ehtimolligi bor yoki bo'lmasa miokardit o'rtoqlar demak miokarditlarda ham demak infeksion jarayon bo'ladi yoki bo'lmasam o'sha yallig'lanish evaziga o'tkazuvchanlik biroz cho'ziladi bundan tashqari kaliy yo'nllarimizni ortiqcha to'planishi ham demak giper ham bizda av darajani o'tkazuvchanligi buziladi ya'ni blokada yuzaga keladi demak av e, kalimiya demak in kasalligida bo'lishi mumkin to'g'rimi demak distal r e, naylarda e, natriyni reabsorsiyasi buziladi kaliyni esa chiqarib yuborish bo'lmaydi natijada kaliy ionlari ko'payib ketadi ho'p av tugun blokada agentlari bor bular qaysilar antiaritmik dori vositalari esingizdami demak betta adrenblokadorlar kalsiy selektiv kalsiy kanal blokadorlari digoksin e, yurak glikosidlaridan bo'lgan yoki bo'lmasam ammiadaron demak bu antiaritmik dorilar ham demak o'tkazuvchanlikka ta'sir ko'rsatib a o'tkazuvchanligini pasaytirib bizda <coughs>, blokadalarga sabab bo'lishi mumkin demak bu kasallarimiz gemodinamik jihatdan stabil bo'ladi ya'ni hech qanaqa ko'p holatlarda simtomatik holatlarga ega bo'ladi demak ritm regulyarmi ha regulyar sabab mana r r oralig'ini ko'radigan bo'lsak har bir oralig'i bir biriga teng bo'ladi hamda regulyar hisoblanadi demak ritmlar soni bizni bemorimizni holatiga bog'liq agar bemorimiz sport bilan shug'ullanib yoki bo'lmasam ortiqcha mehnat qilayotgan bo'lsayu yuragimiz otib berishi sal qiynalayotgan bo'lsa qanaqadir tezlashgan bo'lishi mumkinhar doim bir xil va morfologik jihatdan doimo demak normada bo'ladi demak bizda piar pechcha bilan qres kompleksimiz har doim birga bir geber. ya'ni har doim pechcha hosil bo'lganda pechcha hosil bo'lganda kompleksimiz ham hosil bo'ladi pechcha hosil bo'ldi bo'ldiqrsomplek hosil bo'ladi demak piar interval demak ozgina cho'zilgan bo'ladi ya'ni ikki yuz millimet sekunddan ortiqcha bo'ladi yigirma besh millimetr taim sekundlikdaak beshta kichkina katakcha ya'ni bitta katta katakchadan cho'zilib ketgan bo'ladi pr intervalimiz o'shani ham hisobga olib qo'yamiz o'rtoqlar agar mobodo uch yuzdan oshib ketgan bo'lsa demak bu uh, yaqqol ifodalangan hisoblanadi normada demak korish komplekslarimiz kengaymagan -e bo'ladi sabab gis yoki undan pastki qismlarda ot buzilmagan ham o'ngga ham chapga impulsimiz bir vaqtda tarqalayotganligi uchun demak bir vaqtda tarqalayotgani uchun bizda normada bo'ladi birorta ham ritm tushib qolmaydi va bizda muammo bo'lmaydi sizlar bilan birinchi darajali aviablokadani gaplashib chiqdik xato kamchiliklar uchun uzr so'rayman rahmat hammaga